Assalomu alaykum, azizlar. Hammanglarni boshlagan kuninglar xayrli, barakotli o'tsin. Bugun, Xudo xohlasa, bizani bahor ayyomi boshlanish kuni va qolaversa 8-mart kelayotgan ota onalar, xotin qizlar, opa singillar bayrami bilan hammanglarni tabriklayman. Er xotin har doim bir tanu bir jon, har doim oilalariga, farzandlarni baxtiga, xo'jayinlarni baxtiga, ota onalarni baxtiga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har doim ochilib sochilib, mana shunaqa bahor gullaridek, bekorga emas, bejiz emas bahorda 8-mart bo'lishi, bu albatta bu majoziy ma'noda gullarning ochilishi, yengillanishi va tabiiyki bu har bir erkak ayoldan o'sha motivatsiyani, o'sha energiyani sizlardan olamiz. O'shaning uchun hammanglarga boringlarga shukur. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, har doim go'zal bo'lib yuringlar. Shaxsan o'zimni nomimdan, kollektiv nomidan, jamoamizning erkaklari nomidan, qolaversa Doktor Hasan klinikasi nomidan hammanglarni tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu gullardek har doim ochilib, sochilib yuringlar. Har bir erkakni, har bir oilani bir majoziy ma'noda simvolический deymizku endi baribir. Kechdan ko'ra qurug'i bo'lgani yaxshi deyishadi. O'shaning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammanglarni yana bir bora tabriklayman. Ayyominglar muborak bo'lsin. Ura do'stlar. Tabriklaymiz hammanglarni. Doim shu bahor gullari singari chiroyli bo'lib, erkaklarimizni ko'zlarini yashnatib, har bir ayollarimiz xonadoniga baxt saodat tilaymiz. Bolalari baxtli, sog' bo'lsin. Hammanglarni tabriklaymiz. Har doim mana shu sog' salomat, yaxshi kayfiyatda yuringlar. Keyingi mana shu bayramlarga ham hammani yetkazish nasib qilsin. Assalomu alaykum. Hammanglarga boshlagan kuninglar xayrli, barakotli o'tsin. Bugun, Xudo xohlasa, bahor, qolaversa 8-mart ayollar, xotin qizlar kunlari bilan hammanglarni tabriklayman. Oilalarda, hammanglarda tinchlik, xotirjamlik, har doim mana shunaqa 18 yashar qizdek bo'lib yuringlar. Hammanglarga avvalambor shaxsan o'zimni nomimdan, kollektiv nomidan sizlarni tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ochilib, sochilib yurish nasib qilsin. Masalan, bitta bitta tarqataverasizlar. Kollektiv nomidan, boshqa yo'q kollektiv, kelmagan kollektivlar nomidan, qolgan erkaklarimiz nomidan, shaxsan o'zimni nomimdan yana bir bora tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Boringlarga shukur. Ayollar bo'lmasa erkaklar kun ko'rolmaydi. Ertalabdan keyingi ertalabgacha bu sutka davomida ayollarsiz erkakning hayoti yo'q. Baxtimizga sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Hayotinglar yana ham shirin o'tishi tilab qolamiz. Man ayolimni yonida ko'p bo'lganim uchun birinchi farzand qanaqa dunyoga keltirish va o'rtaga taklif qo'yish, qiyinchiliklar, boshqa narsani hamma narsani inobatga olib, yerdagi farishta deb hisoblayman. Boringlarga shukur. 8-mart bugun sizlarga qutlug' bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin.